Bukilib qolgandim, umuman yura olmas edim. Endi hozir qilib berishni ham xohlayman, chunki menga shu yurish yoqyapti. 1 yilda teng barobar bo'lib 9,5 grejam 18 bo'lib ketganini sezdim. Faiz plus klinikasini tanlasalar adashmaysizlar. O'ktamxon opa bizga Farg'ona shahridan tashrif buyurganlar. Bizga murojaat qilganda oyoqlaridagi kuchli og'riq, quvvatsizlik bilan murojaat qilgan. Ko'plab joyda davolanganligi, samara bermaganligi uchun va MRTda L3, L4, L4, L5 sohasida juda ham katta hajmdagi grizhalar aniqlangani uchun biz ushbu opamizga eng zamonaviy uslubdagi, eng oxirgi avlod, ya'ni transforaminal dostup bilan qilinadigan endoskopik uslubdagi operatsiyani tavsiya qildik. Kunigacha operatsiyalarni o'tkazdik. Mana operatsiyadan keyin bemorimizni turgizib yurgazdik. Mana xudo xolasa bugun og'riqlarsiz uyga javob beryapmiz. Aniqlangandan so'ng grizhaligini bildim. Ungacha ham 4 yil og'riganman, lekin MRT qildirmaguncha bilmasdan boshqa muolajalarni qilib yuraverganman. MRTdan keyin ham 1,5 yil bo'ldi. Har xil joylarga borib davolandim. Tabiiy usulda ham, tabib usulda ham, meditsina usulda ham hammasi davolanib ko'rdim, lekin natija o'rniga menda katta o'zgarish bo'lib, teng baravariga o'sib ketganligini sezdim. 1 yilda teng barobar bo'lib 9,5 grejam 18 bo'lib ketganini sezdim. Menda shundan keyingi qattiq og'riqlar даже bir tomonimni tortib yurgizmay qo'ydi. Menda har xil tanlovlar bo'ldi. Bu nerv tolasini operatsiyasi bu juda mukammal operatsiya bo'lgani uchun men har qanday joyga borib qildirishni o'zimga ravo ko'rmadim. Qattiq izlanishlar orqasida mana shu klinikani tanladim. Tanlovimdan afsusda emasman. Bu Chimnobod Faiz klinikasida juda meditsina rivojlanganini sezdim. Katta oliy toifali medik personallardan tortib eng kichik personallargacha bularning xizmatidan mamnunman. Juda chiroyli xizmatda bo'lishdi. Kirib kelgandayoq bu joydagi men shinamlikni, tozalikni hali ishidan kirmay turib sezdim. Tashqaridagi juda chiroyli nima qilinmani tortdi o'ziga. Bu yerda menga yaqindan motivatsiya berib davolagan Muhammad Yusufga katta rahmat aytaman. Ilohim umrlari uzoq bo'lsin. Bundan da ilmlar ziyoda bo'lsin. Allohim ularga foydali ilm, sog'lik, salomatlik bersin. Hamisha rizqlari keng bo'lsin. Mana shu dargohda ko'p yillar juda chiroyli xizmat qilib, ko'pchilikni mana shunaqa dardiga shifo bo'lib, yaxshi yursinlar. Ilohim baxtlariga, oilalari tinch bo'lsin, farzandlari ham o'zlariga o'xshagan mana shunaqa sog'liq farzand bo'lsin. Ota-onalarga rahmat, shu bolani dunyoga keltirib, bizga mana shunday mutaxassis qilib yaratib qo'yishganiga Allohga shukronalar qilaman. Menga o'xshagan bemorlar bo'lsa, albatta tanlovdan adashmanglar. Faiz plus klinikasini tanlasalar adashmaysizlar. Hammalaringdan minnatdorman. Mana shu joyda xizmat qilgan barcha personallarga rahmatimni yetkazib qo'ying. Sog' bo'linglar, ilohim. Qaytib og'rimang. Ilohim, sog' bo'ling. Oxirgi operatsiya shu bo'lsin. Ilohim, sog' bo'linglar. Ko'rgan baningiz ham shu bo'lsin. Juda xursandman. Avvalo Muhammad Yusuf sababchi bo'ldilar. Buni Farg'onada dong'a ketgan. Yana bitta gapim esimdan chiqib qolibdi. Bu butun mana O'zbekiston Respublikasida shunchalik tanishganimni mana ko'rdim. O'shdan, Qirg'izistondan kelganlarni o'z ko'zim bilan ko'rdim. Endi meni niyatim bular butun dunyoga taniladigan eng zo'r oliy toifali klinikalardan bo'lib ketishlarini, dunyoga tanishlarini tilakdoshiman. Avvalo mana shu Muhammad Yusuf orqali tanishgan hamma medpersonallarni Allohim tanajonlarini sog' qilsin, umrlarini uzoq qilsin, rizqlarini keng qilsin, martabalarini ulug' qilsin. Allohim obro'y bersin, ilohim ikki dunyo saodatiga erishtirsin. Qalblarida, dillarida nimaki yaxshi ezgu tilaklar bo'lsa, Allohim barchasini ikki dunyo eng go'zal ne'matlari bilan siylab ijobat qilsin. Allohu akbar. Men kelganimda qiyshayib umuman yurolmayotgandim. Mana hozir Xudoga shukr erkin yuryapman. Menda og'riqlar o'zi yo'q, Xudoga shukr. Ko'z tegmasin. Sizlar ham rozi bo'linglar xizmatlaringdan. Sog' bo'ling. Oy bukilib qolgandim, umuman yura olmas edim. Endi hozir qilib berishni ham xohlayman, chunki menga shu yurish yoqyapti. O'yinlarga ham tushib beraveraman, Xudo xolasa. Yaxshiman, inshaalloh. Sog' bo'lsin, hammalarni Alloh rozi bo'lsin.